Assalomu alaykum. Sizlar bilan Ideal bo'lish kanali. Noodatiy shirinlik tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 400 gram qaymoq kerak bo'ladi. Qaymoqni yaxshilab krem shakliga kelish uchun ko'pirtirib olamiz. Bizga buning uchun mikser kerak bo'ladi. Mana mikserda tez-tez aylantirib qattiq shakliga kelguncha aylantirib ko'pirtirib olamiz. Bu kremimiz juda ajoyib chiqadi. Qattiq krem chiqadi. Sizlar ham tayyorlashingizni maslahat beraman. Mana qattiq krem chiqdi. Bolajonlarim bu shirinlikni juda ham yaxshi ko'rishadi. Buning uchun bizga mana qolip kerak bo'ladi, banan kerak bo'ladi. Maydalangan biskvitimizni yoyib olamiz birinchi qatorimizga. Ikkinchi stependa kremimizni qilib olamiz. Ajoyib chiqadi. Kremimizni keyin tekislab olamiz. Mana tekislab chiqayapman. Ustidan xohishingizga ko'ra mevalar solib olamiz. Banan, olma, xurmo soldim. Agar sizlar iloji bo'lsa, uylaringizda qanaqa meva bo'lsa, o'zlaringiz xohishingizga qarab solishlaringiz mumkin. Mana banan, olma, xurmo soldim. Ustidan yana maydalangan biskvit gojlarimizni soldim. Tekislab chiqyapmiz. Keyingi etapimiz yana krem solib chiqamiz. Mana krem solib chiqyapman. Buni keyin tekislab chiqamiz. Mana tekislab oldim. Xolodilnikka qo'yib qo'yaman ozroq qotish uchun. Qolgan mevalarimizni, olma, banan, xurmolarimizni bu idishimizga soldim. Mana xolodilnikdan chiqdi. Ustidan shokoladni ganajimizni qo'yib olamiz. Mana ganajimizni tekislab chiqyapman. Biroz shokoladim qattiqroq chiqdi. Ustidan bezak uchun olma maydalangan konfetlardan foydalandim. Sizlar agar uyda tayyorlab ko'rsangizlar, xohishlaringizga qarab bezatishlaringiz mumkin. Mana uni xolodilnikka soldim. Ikkinchi idishimizga ham qaymoq qo'yib chiqdim. Shokoladni ganajimizni ham chiroyli bezashimiz uchun aylantirib chiqyapman. Bunda ajoyib shirinlik chiqadi. Biskvitsiz soldim bu idishimizga. Chunki qizimga biskvitlisi yoqmaydi. Mana bezak berib chiqamiz ozgina.